Sevimli balalar, qanday ahvalinglar, yaxshimisizlar? Hammanglar uydagi dam olish kunlaringlarni yaxshi o'tkazyapsizlar? Hozir biz hozir Uyg'ur maktablariga boramidik. Shunga biz uyda o'ltirib, ekranlar orqali shundoq o'qib boqaylik deb o'yladik. Menimcha biz buni chuqur yaxshi qila olamiz. Hozir birinchi qitim qilgan ishimiz bo'lg'achqa biz balkim ancha yaxshi qilolmayotgan bo'lishimiz mumkin deb o'ylayman, lekin biz buni 2-3 qitim qilsak cho'qim texim yaxshi qilib ketamiz. Usta bo'lib ketamiz. Әмсә сәвзі ұрқи деген дәріс келейлі. Сәвзі ұрқи деген bu hikayeni Amerikalık dünyaga məşhur bir ballar rəsmli kitap yazğıcısı Ross Kraus diye adam yazgan bulup, bu adam burun yaşaganken 1901 yılı tuğulup 1993 yılıga deme tüyep ketkenken. Gerçi bu kitap burun yazılgan bolsunmu, lekin bek yaxşı bolğaçqa, jiq balalar yaxşı köýgeçke hazırgacha setilip etipde kitapxanalarda. Hem dünyadaki bek jiq tillarga tercüme kılıngan. Bu Sevzi Urqi degan hikayeni Uyg'urchaga Mehray Umar degan apanglar tercüme qilgan. Әмсә tekstga qaraylar. Bir kichik bola yerga savzi urqi sapdi deydi. Qaranglar, yerga qo'lidan bir narsa tushyotidi. Bu bir savzining urqi ekan-da, savzining urqini yerga sapdi deydi. Bahar kelganda biz savzining urqini yoki bo'lmasa purchoqlarning urqini yoki bo'lmasa gullarning urqini yoki bug'doy qo'noqlarning urqlarini yerga solamiz. Mushtaq yerga solganda biz nima deymiz desanglar? Savzi urqi sapdi degan gap, savzi teribdi degan gap. Yerga mushta urqlarni solsak, biz teridik deymiz. Masalan, biz bug'doy teridik. Dehqonlar bug'doy teridi, qo'noq teridi. Biz bahar kelganda o'ylig'i gul terimiz. Bu kichik bola nima teribdi? Savzi teribdi. Anandan keyin bu jumlamizdagi bola qaranglar, bu bir o'g'il bola ekan, qiz emas ekan. Meyatki bir kichik bola deganchu bir bola desa bu bir o'g'il bolani ko'rsatadi. Bola degan aslida masalan u opashning bir bolasi bor desak, ishqilib bir bolasi borki, bu bolasi o'g'ilmiki, qizmiki biz uqmaymiz-ku masalan. Bir o'g'ili borki yoki qizi borki desa anandan bilamiz. Lekin sizlarda hikoyalarda bir bola deb anglasanglar, bu bir o'g'il bolani ko'rsatadi. Agar bu bir qiz bo'lib qolsa, bu bir bola demaymiz-ku. Yoki bo'lmasa bir o'g'il bo'lib qolsa, masalan, hikoyadagidek, masalan, bir kichik o'g'il yerga savzi urqi sapdi demaymiz, bir bola deymiz. Agar bu bir qiz bo'lgansa, bir qiz yerga savzi urqi sapdi deydik. Shuning bilan bu bola yerga savzi urqi sapdi. Ya'ni bu bola savza teribdi, bahor kelibdi-da. Shuning bilan uning opasi nima debdi? U unib chiqmamdikin debdi. Unib chiqmamdikin degani qaraganda opasi faqat ishonmabdi. Unib chiqish deganchu, qaranglar, miyaga rasmini qilib qo'ygandim, sizlarga ko'rsatay. Masalan, biz bir narsa tersak, yerga bir narsaning urqini solsak, bu ma'lum mezgildan keyin, ma'lum bir vaqtdan keyin bundoq o'sib chiqsa, biz buni unib chiqdi deymiz. O'sib chiqdi yoki unib chiqdi deymiz. Bu opasi nima debdi? Bu unib chiqmamdikin debdi. Unib chiqmaydi devatmabdi, lekin unib chiqmamdikin debdi. Bolasi qarab qolibdi, qaranglar. Opam nima shundoq deydigandi deb o'yladimki ko'nglida. Dadisi nima deganda, endi deganda dadisimi u unmay qolamiki debdi. Unmaydi demabdi yoki unidi demabdi. Lekin unmay qolamikin debdi. Dadisimi opasiga o'xshashla toza ishonmabdi. Shuning bilan okisiga kelibdi, okisi ko'rib nima debdi desanglar? Ay, u unmaydi debdi. Unmaydi deb aniqlab aytibdi. Okisi kallasida ya bu ukam tergan bu savzi unmaydi deb o'ylabdi-da. Shuning bilan bu okisi texmi kesib bilan unmaydi deb boshda debdi. Shunda ukisi qarab qolibdi. Bular nimishqa bunda deydigandi debchi ko'ngilda. Nimishqamisi unmaydi devirdigandi deb o'ylabdi-da. Lekin bu bola qanday qilibdi degan chaqda unmaydi ekan dedi, bu tash yetibmi unda qilmabdi. Opasi unmamdiki deb o'ylabdi. Dadisimi unmay qolamiki debdi. Okisichu unmaydi deb aniqlab aytibdi.
Lekin bu bola qanday qilibdi desanglar, bu bola unmaydi degandan bo'ldi, unmaydikanda deb o'ylamabdi. Bu bola har kuni urug'ning atrofidagi yovi o't cho'plarni yulib, urug' solgan yerni sug'urib turibdi deydi. Bu nima degan gap desanglar, bu bola urug' terdi-ku, bir yagi urug' terdi, mushuning atrofiga mundaq o't cho'plar o'sib qolibdi-da. Va o't çöp deganchu, men bir o't deb qat turdi. Bu o't deganni sizlar biladinglar, ko'yayotgan o't. O't ketibdi. O't o'chirish mashinasi, o't o'chirgichi degan o't shu. Lekin Uyg'urchada çöplarni biz o't deymiz. Ya'ni mush tabiatda o'sib qolgan yeshil çöplarning hammani biz o't deydi. O't deymiz masalan. Masalan, ko'ktatlarni o't yoshmi deydi vatanlarda. Masalan, qo'ylarga o't terib keldik deydi. Qo'ylar çöp yeydi-ku. Biz teshik chiqib qo'ylarni yesin deb çöplarni yulib ekib qo'ylarga bersak, masalan biz o't yulib kelib, qo'yga o't berdik, o't sepiradik bunda deymiz. Bu yerga o't çöpni ko'rsatadi. Çöp degan gap. Shu bu yerda masalan o't çöp desak, shu çöplarni ko'rsatadi. Endi buni nimishqa yova deydi desanglar, yova degancha bundaq teşhidici özül öz qalsa ədyaz kelgəndə yava deymiz. Məsələn biz güllərni termisaq, bəzi güllərni öz ösüb çıxmaydı bu. Biz çoxum xuddi mabalı səvzi degəndək biz uruqlarni yəni astığı silib, anandan keyin onu pərviş qılıb, sularni qoyub, gün ısıp, quyoshning nurunda anki ösüb çıxıdı o. Lekin bəzi ot çöplərni-çü, bəzi güllərni-çü, unda biz termisaqmı, sularni quymısaqmı, öz ösüb çıxıyırdı hər yıl ədyaz kelsə. Aşıdaqlarni biz yava o't çöp deymiz. Bu bala mush tergan uruqning atrofiga yava o't çöplar önüp qapti ekanda, shunda bu bala qanday qilibdi? Yava o't çöplarni yulib deydi. Yulib degan elib etibdi, qo'lda tortib elib etibdi. Andan keyin uruq solgan yerni sug'urib turibdi. Sug'urib degan nima desanglar? Miyagimda rasm qilib qo'ydim, qaranglar. Biz mandaq cho'gillarimiz bilan o'ylimizga gullarimizni sug'uramiz. Anandan keyin dehqonlar masalan itizlarga bug'doylarni, qo'noqlarni tersa, bunda cho'gillar bilan sug'urib bo'g'ilib bo'lmaydi-ku. Behchiq suv ketadi-ku. Unda bo'lgandan keyin mandaq turbalar bilan suvlarni ekib, jiq suv ekilib sug'urda. Sug'urish degan gap suv quyish degan gap. Shun bu bal qanday qilibdi? Mushu savzi uruqi solgan yerni, savzi tergan yerni sug'urib turibdi. Mana qaranglar, men yerda cho'gin turdi. Mushu suv ekib, suv quyibdi, sug'urib turibdi. Shuning bilan qanday bo'pti? Biroq lekin ammo hech nim unmabdi. Hech nim chiqmabdi. To'pili turdiga qarsa. Saqlabdi. Yanila hech narsa unib chiqmabdi. Hech nim o'sib chiqmabdi. Uydagi boshqalarchu dadisi, opsi, aksining debdi. Hammasi, uchelisi u unib chiqmaydi devribdi. Bu yerda unib chiqmaydi debdi demibdi. Men devribdi deydi. Bu devribdi degan gapchu bu gap o'zgarib qolmabdi. Mushta devribdi, necha qitim davomlashtiribdi. Unib chiqmaydi. Ay unib chiqmaydi. Unib chiqmaydi dedik-ku, unib chiqmaydi debchi mushta devribdi. Shuning bilan bu bola qanday qilgandi endi desanglar, bu bola unib chiqmaydiga deb qo'yibdimi? Ya unda qilmabdi. Bu bola yana davomli sug'uribdi, yana davomli parvish qilibdi, yana o't cho'plar, yova o't cho'plar chiqsa, uni yulib elib etibdi. Yova o't cho'plar deganda bir narsani sizlarga deb qo'ymadim, unutib qolibman. Masalan, mamukap bor-ku, bahor keldi endi, pat yaqinda mamukaplar ichildi. Hozir eng dastlabki mamukaplar ichilibdi. Men teshik chiqib qarsam, mushu mamukap masalan bir yova guli. Ba'zilar buni yova o't, yova cho'p deydi, ba'zilar buni yova gul deydi. Mesela bunu biz termisaqmı öz ösüb chiqib qoldi. Bu bala mushu mamkapga o'xshash yoki boshqa yava o't cho'pga o'xshash mushu uruq tergan yerning atrofidagi o't cho'plarni yana yulibdi, yana sug'uribdi. Gerçi uyda hammasi unib chiqmaydi desimi, bu bala qanday qilibdi? Yana davomli uruqning atrofidagi yava o'tlarni yulib, ya'ni sug'uraveribdi. Bu balani davomlashtiribdi. To'satdan degan nima degan gapdi? Tuyuqsizlar. O'yilmagan yerdan,
Bügen ösüp çıqa deb o'ylamapti ekanda, tuyuqsiz bir kuni deydi. O'ylamagan bir kuni sabzi urug'i unib chiqibdi. Sabzi urug'i o'sib chiqibdi. Xuddi bola uning hamon unib chiqadiganini biladigandekla deydi. Bu yerdagi hamon degan nima degan gapni tutsanglar, hamon degan bag'i masalan sizlar ko'nglinglarda bir ish hozirda yuz bermidi. Hozirda u ish bo'lmadi. Lekin sizlar ko'nglinglarda uchun bunda ko'nglinglarda bir tuyg'u, bir xiyol bo'ldi. Ya'ni cho'qim bo'ldi bu ish. Masalan, do'stim aytdi kelma deganda cho'qim keldi meningcha. Hamon keldi u degandekchi ko'nglinglarda shuninga ishonisizlar. Shundaq bir xiyol bo'ldi. Ichinglarda bir xiyol sizlarga bu ish cho'qim bo'ladi, ash vaqt kelganda bo'ladi degan bir sizlarga o'sha deyotgandek tuyuldi. Shu chaqda biz shu hamon degan so'zni ishlatamiz. Ya'ni bu bola qanday o'ylaganda hamon unib chiqadi deb o'ylaganda, xuddi u o'ylagandek lam tuyuqsiz to'satdan bir kuni sabzi urug'i unib chiqibdi. Shuning bilan bu tekstimiz tugadi. Bu tekstimiz bak qisqa, lekin bizga aytib beradiganlar bak chiqa. Biz buningdan bir sabzini urug' qilib ta'sak, uning atrofiga yov o'chiblarni yulib ilib suvlarni quyib parvish qilsak, yaxshi qarsak, yaxshi boqsak, bir mezgildan keyin, ma'lum vaqtdan keyin bu sabza cho'qim unib chiqadi ekan. Anandan u unib chiqib, texmiyat qanday qilibdi, yo'g'on bir sabzi bo'lib ketibdi. Bu bal bu sabzi mo'l hosil olibdi. Mana bu sabzini yulib ilib, yo'g'onligida qo'l arvisiga besmayapti texi. Biz bu jarayonni bilgandik. Anandan keyin sizlar cho'qim buni his qildinglar sizlarmi? Bu tekstda dadisi, apisi, aksi hech kim ishonmaganda, lekin bu bola voz kechdimi? Bo'ldi qildimi? Yo'q, bo'ldi qilmadi. Vozmi kechmidi? Bo'ldi qilmadi. Ikkilanib qanday bo'ladi deb o'ylamadi. Davomli sug'uriyverdi, davomli yovi o'chiblarni yulib iliverdi. Ashta qilib bu sabzining unib chiqqanini ko'rdi, oxir natijasini ko'rdi. Biz boshqalarning nima deyishidan qat'iy nazar o'zimiz bir ishga ishonsak, cho'qim hamon shu ish bo'ladi, hamon ish yuz beradi deb biz davomli bel qo'yib etmay, bo'ldi qilmay, voz kechmay tirishsak, biz cho'qim ash natijani qo'lga keltira olamiz. Asta qarsanglar bag'u bu darsning jiq mashqlari bor. Masalan, qaranglar, bu yerda rasmdagi rangdor mashqlar bor. Bir sabza urug'dan qandaq jarayonlardan keyin sabzi bo'ladi degan bu jarayonlarni o'rganamiz. Anandan keyin ostida turlarga araydigan, kesib chaplaydigan, bahor faslida biz tergan narsalarning kuz fasligacha qandaq o'sib, qandaq mevaga kiradiganligi to'g'risida jiq bilimlarni o'rgatadigan ko'plagan rangdor mashqlar bor. Bu mashqlarni, tekstlarni hammani Muyassar muallim sizlarga tuzib tayyor qilgan. Anandan keyin sizlar tosh olmaga kirsanglar, bu yerda savz urug'i deb chiqarib qo'ydim. Yoki bo'lmasa til adabiyot degan kirsanglar bor. Yoki bo'lmasa izlash degan yergacha masalan savza deb yozsanglar, bu savz urug'i degan tekst chiqadi. Bu savz urug'i degan tekst kirsanglar, shu hozir sizlarga ko'rsatgan mashq tekstlar bor. Ashuni mishadan tushirib olsanglar bo'ldi. Anandan keyin bu yerda bor. Bu tekstning sinliq o'qilishi bor. Men buni sinliq qilib sizlarga mishada o'qib qo'ydim. Mishadan bu kitobni anglasanglar bo'ldi, suratlik. Hozir men sizlarga ko'rsatgandek mashqlarni ishlab o'zinglar bo'lsa, o'zinglar shuning ichidagi tushunmagan so'zlar bo'lsa, yana ota-onanglardan so'rab, jiq mashq qilib, ko'p o'qib, yangi so'zga men uchun degan so'zlarga jumlalarni tuzib qilsanglar, menimcha sizlar bu darsning mazmunini cho'qim yaxshi o'zlashtirib olasizlar. Endi bugungi darsimiz mishacha bo'lsin. Bugun mening bundaq ekranda tunji qitim dars o'tishim bo'lg'ashqa, qandaq bo'ldi? Men toza uqmay qoldim. Taklif fikrlarni bersanglar, bek xush bo'lmay, Gulnar muallim mandaq bo'lib qopti. Meningcha mandaq qilsangiz yaxshi bo'lamdiki, debchi. Men taklif fikrlarni avatsanglar, o'ylaganinglarni desanglar, men bek xush bo'lman. Shuning bilan men
sizlarning yordamingizda texmi yaxshi qilish uchun tirishaman. Əmsə öyrənişinglər utuqluq bolsun, öydəki külləringlər mənilik, əhəmiyyətlik ötsün. Kelər qitimliq dərsimizdə görüşəylik. Xeyir xoş.